Assalomu alaykum hammaga. Hozirgi kunda ko'pchilik talabalar, abituriyentlar hammasi mahalliy universitetlarga topshirgan O'zbekistondagi va DTM javoblarini imtihon topshirgandan 2-chi kuniga ko'rishmoqda. Va ular o'zlari xohlaganchalik ballarni olishmayapti, ya'ni ko'pchiligi, aksariyati deylik va universitetga kirish uchun talab qilingan ballga yetmaydi. Ballari ancha-muncha past va ular umidsizlikka tushib boshlagan. Ular javob chiqishini, umumiy javoblar e'lon qilinishi kutmasdan turib, ular umidsizlikka tushmoqda. Chunki bilishadiki, ball yetmaydi. Va ular stress holatida, o'qishga kira olmadim, bu yilim kuyib ketdi, hayot tugadi men uchun deydi kimlardir. Mana shu vaziyatda ota-onalar baribir farzandini o'ylaydi, farzandiga qanaqadir yo'l qilib berish xohlaydi. Nimadir qilsamki, farzandimni ko'nglini ko'tarsam deydi va ular oxirida noilojlikdan shunaqa yo'lni tanlashyaptiki, ya'ni qo'shni davlatlarimizdagi Qozog'iston, Qirg'iziston kabi davlatlardagi universitetlarga imtihonsiz topshirishyapti o'qishga. Mana shu yo'lni ota-onalar bolalariga tavsiya berishyapti. Bu lekin to'g'ri yo'l emas. Mana shuni bilishimiz kerak. Negaki sabablarga keladigan bo'lsak, negaki o'zining qadrini bilgan universitet, reytingini o'ylagan universitet hech qachon talabalarni imtihonsiz yoki IELTS sertifikatsiz osonlikcha qabul qilib qo'ymaydi. Chunki universitetlar ham o'zlarida yaxshi bilim salohiyati yuksak bo'lgan talabalarni o'qitish xohlaydi. Ular keyingi yildan esa mana shu yo'lni tutayotgan talabalar, ota-onalar keyingi yildan o'qishlarini O'zbekistonga ko'chirishni maqsad qilishgan. Va O'zbekiston universitetlarida balli yetmagan, ya'ni nima desak, universitetda o'qish uchun yetarlicha bilimi yo'q talabalar o'qishni davom ettirmoqchi. Bu esa achinarli holat. Ular shunchaki o'qib-o'qib diplomni oladi. Diplomni qo'lga kiritgandan keyin ish izlab, ish topib keta olaman deb o'ylaydi. Lekin bu oson ish emas. Endi ularning asosiy maqsadiga keladigan bo'lsak, nima uchun bu yo'lni tutayotgan yoki bu yo'lda ma'qul deb ko'rayotganlarning asosiy maqsadiga keladigan bo'lsak, ularning asosiy maqsadi diplom olish. Shunchaki diplom. Ular universitetda hech qanaqa bilim yoki ko'nikma olishni maqsad qilib qo'ymagan. Ularning birinchi o'rinda prioritetida turgan narsa bu diplom hisoblanadi. Ota-onalarimizda eski qarashlar hali ham bor. O'zlari yashagan davrda to'g'ri diplom katta ahamiyatga ega bo'lgan. Lekin hozirgi kunda bunaqa emas. Hozirgi kunda diplom katta muhim rol o'ynamaydi, qachonki biz ishga qabul qilinayotganimizda. Va ular shunchaki diplomni olishadi va ish izlaydi. Qarabsizki, hozirgi kunda diplom talab qilishmayapti. Hamma qo'lingdan nima ish keladi? Nima ish qilib bera olasan menga? Meni ofisim uchun yoki meni mana shu biznesim uchun qanaqa rivojlanish qilib bera olasan deb sizdan qanaqadir skilllar, ko'nikmalar va mahorat so'raydi. Lekin sizda universitet vaqtingizda faqatgina diplom olsam bo'ldi deb maza qilib, studentlik oltin davrim deb o'zingizni davringizni surib yurgan vaqtingiz bo'ladi. Lekin hech nima o'rganmadingiz. 4 yil osonlikcha o'tib ketdi. Endi esa shunchaki diplom uchun o'qibman deb yana odam o'zidan ayb qidirishga tushadi, boshqa bo'ladi. Yana noilojlik holatiga tushishimiz mumkin. Endi o'ylab qarang. Biz insonmiz. Bizga hozirgi kunda shunaqa vaziyatga kelyapmizki, zamon rivojlanishi natijasida ya'ni biz o'zimiz ga hech kim o'rgata olmaydigan ishlarni qila olishimiz kerak, ya'ni o'rgana olishimiz kerak. Masalan, Photoshopchiga, Photoshop dizaynerga Photoshop o'rgata olishimiz mumkin, lekin unga didni, kreativlikni o'rgatib bo'lmaydi. Kassirga pul sanashni o'rgatishimiz mumkin, lekin halollikni o'rgatib bo'lmaydi. Bunday misollarni yana ko'plab davom ettirishimiz mumkin. Siz shunaqa kadr bo'lishingiz kerakki, sizga yaqin kelajakda inson hech nimani o'rgata olmasin. Ya'ni siz o'zingiz o'rganib, ya'ni o'zingiz nimadir qadriyat qo'shib bera oling ishlayotgan joyingizga. Chunki yaqin kelajakda biz hamma narsani, ko'p narsalarni algoritmga, texnologiyalarga o'rgata olamiz.
Kun uzda ya yakındagina kun uzda o'qigan postimizda shunaqa xabar bor ediki, post yozilgandagi postda bir qiz Tesla kompaniyasida ishlaydi va bu kompaniyaga kirishdan oldin u 237 ta joyga o'zini rezyumesini jo'natgan. U qizda diplom bor, lekin hech qaysi kompaniya yoki hech qaysi ish uni diplomiga e'tibor ham bergani yo'q. Undan faqatgina so'ralgan narsa qo'lingdan nima keladi? Nima mahorating bor? Bizga nima bera olasan? Mana shu narsa. Va bu narsa hech shubhasiz O'zbekistonga ham kirib kelyapti. Bu ayni damda hozir xususiy sektorda ko'rishimiz mumkin. Xususiy sektorlarda uncha-muncha diplom talab qilinmaydi. Bu narsa davlat ishlarida ham bo'lyapti asta-sekin. Yaqin 5-10 yillikda ichida O'zbekistonda ham diplom hech qanday ahamiyatga ega bo'lmay qoladi. Diplom shunchaki bir qog'oz, u sizga hech nima qilib bermaydi. U shunchaki o'qiganligingizni, universitetni bitirganligingizni tasdiqlovchi shunchaki hujjat. Lekin siz o'zingiz universitet davomida o'qishingiz davomida o'zingizga qancha ko'nikma bilimlar olgan bo'lishingiz kerak bo'ladi. Xulosa qiladigan bo'lsak, hozirgi kunda endi nima qilishim kerak? Mayli bu universitetlarga chiqsam, hech qanaqa foyda bo'lmas ekan, faqat diplomku deyishingiz mumkin. Nima yo'lni tutishimiz mumkin? Men maslahat bergan bo'lardimki, bir yil yana tayyorlanishni yoki bo'lmasa, o'qishga unchalik qiziqishingiz bo'lmasa, ya'ni chunki hamma ham o'qish yo'lidan ketavermaydi. Agar o'qishga unchalik qiziqish bo'lmasa sizda, IT'ga yoki zamonaviy kasblarni o'rganmoqchi bo'lsangiz, hozirgi kunda bu uchun juda ham ko'p o'quv kurslari mavjud va o'sha o'quv kurslarini olib o'rganib va o'zingiz mana shu mahoratingiz orqali pul ishlashingiz ham mumkin. Lekin o'qishni xohlamoqchi bo'lganlar, universitetda haqiqatdan bilim olish xohlamoqchi bo'lganlar esa maslahatim eng yaxshi yo'l bunaqa nima desam, befoyda yo'llardan foydalangandan ko'ra bir yil yana tayyorlanib, bilimlaringizni oshiring. Bu o'zingizga foyda. O'zingizda ishlang, self improvement qiling. Bunda yana ham ko'proq bilimlarni egallab, universitetda undan-da ko'proq professorlardan bilimlar olish imkoniyati sizda mavjud bo'ladi. Universitetlarning asosiy maqsadiga keladigan bo'lsak, bu shunchaki o'quvchini qabul qilib olib, unga bilim berish emas, yoki unga yaxshi o'qish uchun, o'zi rivojlanishi uchun sog'lom muhitni, ya'ni atmosferani yaratib berish, networking yaratib berish va tajribali professorlardan bilim olishga imkon qilib berish ularning asosiy vazifasi. Shunday ekan, hozirgi kunda bunaqa tushkunlikka tushib, stress, depressiyalarda bo'lishga hech ham hojat yo'q, chunki hamma narsani iloji bor bugungi kunda. Juda ham rivojlangan zamonda yashayapmiz. Bugungi kunda shunday ekan, yana tayyorlanib, yana ham bilimlaringizni oshirib, ko'proq kitoblar o'qib, o'z ustingizda ishlab, albatta keyingi o'quv yilida, mayli xafa bo'lmang bu yilga, mayli keyingi o'quv yilida albatta talaba bo'lishingizga ishonib qolamiz. Rahmat hammaga.